Siz yoshi 2500 yillik savr darat haqida eshitganmisiz? Xalqaro qizil kitobga kiritilgan arxarlar himoya qilinadigan qo'riqxona haqida-chi? Bunday tabiat yodgorliklarini siz Forish tumanidagi Nurota davlat qo'riqxonasida uchratasiz. Hudud nafaqat go'zal tog' manzaralari, o'ziga xos o'simlik va hayvonot dunyosi, balki tarixiy inshootlar bilan arxeologik hamda ekoturizm sohasi rivojiga hissa qo'shadi. Navbatdagi lavhada Nurota davlat qo'riqxonasiga tele sayohat qilamiz. Nurota davlat qo'riqxonasi Jizzax viloyatining g'arbiy qismida, Nurota tog'ining shimoliy yon bag'rida joylashgan. Qo'riqxona 1975-yilda tashkil etilgan bo'lib, maydoni 17752 gektar. Dengiz sathidan 530-2100 metr balandlikda joylashgan. Asosiy vazifasi shu hududning xalqaro va O'zbekiston qizil kitobiga kiritilgan o'simlik va hayvonot olamini muhofaza qilish. Nurota davlat qo'riqxonasining eng diqqatga sazovor manzillaridan biri bu arxarlar populyatsiyasini saqlash maqsadida tashkil etilgan parvarishxonadir. 22 gektarlik parvarishxonada siz tabiatning jonli hayvonot dunyosi arxarlarni o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Bu hudud yo'qolib ketish xavfida turgan arxarlarni saqlash, ko'paytirish hamda ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish maqsadida tashkil etilgan. Qo'riqxona hududi tabiat manzaralariga arxeologik topilmalarga boyligi bilan ham ajralib turadi. Tog' yon bag'irlaridagi Hayot, Asraf, Mojrum, O'xum kabi qishloqlarda ham turizmga taalluqli yo'nalishlar baravar rivojlanmoqda. Chunki bu yerda mahalliy va xorijiy sayyohlar uchun mehmon uylari tashkil etilgan. Birgina 2019-yilda bu yerga 2000 ga yaqin xorijiy sayyohlar tashrif buyurgan. Biz 2015-yildan buyon faoliyat yuritib kelamiz. Ekoturizm bo'yicha turizm sohasida. Shu turizm sohasida ishlardim. Turistlarni tabiatga bo'lgan qiziqishlarini ko'rib, mana shu qishlog'imda infotur tashkil qildim. Kelayotgan sayyohlarning ko'pi mana shu qishloq hayotiga, urf-odatlariga, milliy urf-odatlarimizga qiziqadi. Mana milliy ovqatlarimizni sevib, tomosha qiladi, birga pishiradi, non pishiradi. Va otlarga minib tog'larni sayohat qiladi va o'simlik hayvonot dunyosi bilan tanishadi. Ayni kunlarda Hayot qishlog'ida sayyohlar uchun qulaylik yaratish maqsadida hunarmandchilik faoliyati uchun yangi binolar qurilishi, qishloqlarga olib boruvchi yo'l infratuzilmasini yaxshilash ishlari ketmoqda. Obod qishloq davlat dasturi asosida ishlar olib borilmoqda. O'sha dastur doirasida 23 milliarddan ortiqroq mablag' ajratildi. Xususan mana shu Forish tumanidagi O'xum qishlog'ida turizm qishlog'i tashkil qilindi. U yerdagi o'sha yo'llarni tuzatish, u yerga yangi elektr energiyalarini tarmoqlarini olib borish ishlari olib borildi. Kelgusida mahalliy va xorijiy mehmonlarning dam olib, hordiq chiqarishi uchun yanada keng imkoniyatlar yaratish ko'zda tutilgan. Bu amaliy ishlar natijasida turizm rivojlanadi. Sayyohlar oqimi ortib, oilaviy tadbirkorlar soni oshadi.